Assalomu alaykum, qadrli obunachilar hamda YouTube kuzatuvchilar. Akalar, xudo xohlasa, qo'ylarni ham zo'rlaridan keldi, o'sha liniyalik toza arashalaridan. Oldindan aytgandim, o'sha laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, sizlarga zo'rlardan chiqarib berishga harakat qilamiz dedim. Mana, haqiqiy zo'rlardan yetib keldi. Bemalol aloqa chiqarasizlar, mana shular o'zimizga ketyapti. Manzilimiz Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqarasizlar. Kelib ko'rib olmasalaring, lakasa tashlab beraveramiz. Qo'chqorlarni haqiqiy zo'ridan kelgan. Hozir liniyaliklaridan. Kimga nechta kerak bo'lsa, lakasa tashlab beramiz. Kelib tepasini tanlab olaman desalaring bo'laveradi. Narxlarni hozir qilamiz keyinroq. Mana, zo'rlaridan qiziqqanlarga. Kimgadir qanaqadir yoqib qolishi mumkin, ichlarida zo'rlar bor, quloqlari uzun uzun, liniyalik toza arashanlar. Mana. Haqiqiy zo'rlaridan. Videoni hatto kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Laykni bosib gumbillatib turasizlar. Kimga qanaqasi kerak bo'lib qolsa, chiqib qoladi mana liniyaliklar. Quloq qarang. Haqiqiy shalton quloqlardan kelgan. Zo'rlardan mana. Chiroyli narsa. Juda ham chiroyli mana. Mana shu qo'zlarni sizlarga tavsiya qilaman. Haqiqiy zo'rlaridan. Ertadan kelajak bor narsalar kelganda. Xudo xohlasa, hashak qo'yga o'xshamaydi bular. Mana zo'ridan kelgan. Olib maza qilib boqinglar, mana qo'ylarni qaranglar. Mana shu o'shachi. Qo'yni qara. Вообще zo'ridan kelibdi. Ichida buni xudo xohlasa dollarga oladiganlari ham bor, ammo so'mga sotaveramiz. Qiziqqanlarga mana. Yuzlari ham haqiqiy chiroyli, quloqlari ham kelishgan, joylashuv zo'r qo'chqorlar. Mana. Jonivorlar maza qilib boqadigan. Ishqibozchilikka. Iloji bo'lsa sarig'ini hammasini olaman deganga ham optim narxda kelishtirib beraveramiz. Mana. Mana shu qo'chqorlar 4,5 dan kami bor. Kelishtirib beramiz. Hammasini bir joyga olganga bitta ichida bonusi ham bor. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videoni yana kuzataverasizlar, akalar. Xudo xohlasa zo'rdan chiqaramiz.